Çoğun kıskan işin gene geliyor. Hiç onu yapmış. Son meçhik olduğuz ya. Ilusión que amo la de la canesta. Ну что, ребята, всем салам алейкум. Бүгінгі видеоны өзімді сіздерді көрдіргенімнен бағаятта құрсамнан. Достар, ва нұхайят біздің конкурсымыз болып өтәді бүгін. Кім үтті? Жүдейін көп комментарий болды, лекен просмотрын чәрі болмасын, комментарийлар, достарымыз, әкеларымыз, үкеларымыз жүдейін көп жазышты. Шыларге біз атагенімізді бүгін құла қолесі телефон қылып, карталарға ташып ерішке харакат қыламыз, достар. Əgər də sizlər kanalımda yəngi bulsanız, əlbəttə abunə buluşdur, unutmayın. Like deyən bu soranda dostlar, şunaqa konkursla xudu xoğlasa, yaxşı niyyətlərdə, yaxşı küllərdə bulub, ötüb duradır. Kanallarımızda xudu xoğlasa, kanalımda xudu xoğlasa, sosial eksperiment, şünki oxşayış videoların xudu xoğlasa, qütürüşkə hərəkət qılaman dostlar, sizlər üçün xüştü, sizlər zirəktirib qoymasılıq üçün, nəməkə ki, hazır qış, soğuk bula dostlar, maşınla olub, satış, uncəli, tiz bulmayı dostlar, hazır qalbı. Nima deydi? Sezon emas. Yoz paytlar, bahor paytlar endi hamma ishga bo'lgan, boshqa bo'lgan hamma mashina olib o'zini ishini qilishga harakat qiladi do'stlar. Shuning uchun sizlar direktor qo'ymaslik uchun sizlarga har xil videolar chiqarib turaman. Negativ fikr bildirmasa degan umiddaman do'stlar. Qani bo'lmasa biz videomizni boshladik. Do'stlar, mana ikkala telefon hozir sizlarga maksimal videoni kesmasdan, qirqmasdan video qilishga harakat qilaman. Bo'lmasa biz video rolikni boshladik do'stlar. Do'stlar, mana hozir biz boshladik. Mana bu yerda kommentariyalarni o'qishni boshlaymiz sizlar bilan birgalikda. Cho tam. Nicho? Ha. Вот сейчас мой канал. Qani biz konkursimiz yutuq 5000 rublay. Ochdik mana. Mana do'stlar. Bu videomni agar ko'rmagan bo'lsalaring, opisaniyada bo'ladi, o'tib ko'rishlaring mumkin bo'ladi, qanday bo'lgan. Biz o'sha aytgandek kommentariyani hozir mana bu kommentariyaga tushib olamizda, 15 gacha do'stim sanab turadi. Biz boshlaymiz do'stlar. Telefonni qo'yaman. Ну, здесь честный кетяпты бұйырды, да, достылар? 15 кеші саналады, мен көзім ашу болмайды, еш кем тарламаймын. Құллас, 15-тан кейін мен қолым үшінде босамын. Оша одан үйтіға егесі болады, мен рублей. 5-ті одан үйтішім мүмкін, біласылар. Болмаса, достым, бошладық мұ? Хазым, әнәмі де қып қойылық. Бұл үшті бұл сұрылмасылық үшін. Яқар Ha, men ko'zim yumoq bo'ladi do'stlar. Mana bu tarafga qarab olaman. Boshlaring, ko'zim yumdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Olib keling yaqinroq. Mana birinchimiz.
Xullas, aka bu tanish bilish emasmi ish qilib, yutuq egasini o'zingiz tanlaysizmi yoki birorta, mana bunday qiling, yaqinroq kelsatin. Birorta tanlab beradigan narsa bormi? Mayli, chiqmagan jondan umid. Gap yo'q lekin mana hozir mana bu nomerga telefon qilamiz. Xo'p. Mana bu nomerga qaranglar, ishonmaganlar yozib nima qilish mumkin mana. Rosa ham o'zi o'sha ishonmaydigan ish qilib anomi deydigan odam yozibdi mana do'stlar. 8967 739 40 58. Endi bundan emas, bundan telefon qilamiz. Xo'p, 8967 739 40 58. Vizif ketdi. Nima ekan simlari? Абонент временно недоступен. Пожалуйста, позвоните позднее. The number is not available at the moment. Please try again later. Спасибо. Абонент временно. Ну, это как бы мы правильно набрали номер? Да, вроде бы правильно. Вот смотри. Сейчас YouTube. Сейчас. Вот. 8967. 8967. 739. 40 58. Mana bu yerda ko'ramiz endi. Mana. 40 58. Xafa bo'lish yo'q endi. Yo'qcha aka telefoningiz. Lekin yutdingiz. Ertaga siz bilan bog'lanib, o'zim tashlab beraman. Agar bog'lanolsam siz bilan. Obязательно telefon qilaman. Agar vam zvanilik sizga borsa, siz menga telefon qiling yoki o'zim telefon qilaman aka. Ismlari yo'q, g'alatim ekan. Nima qarang? Nima deyilgan? SHFSGH. Xullas tushunmadim bu ismimas ekan. Xullas mana shu yutuq mana egasi. Birinchi yutuq egasi shu. Aytganimdek bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Biz do'stim boshladik. Kamerasi uzoqroq turing. Mana bunday qilamanda telefon surilib ketmaslik uchun. Ko'zim yumilgan holatda do'stlar boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kel. Baha Alimjon degan bolamiz 2-chi o'rinda, lekin nomerlari yo'q. Afsuski mana. Udachi vam deb qo'yibdi i vsyo. Nomer yo'qmi? Pulam yo'q do'stlar, uzr. Iloji yo'q, nomer yo'qda men bog'lana olmayman. Boshladik bo'lmasa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Yaqinroq olib keling. Qachon chiqadi bu video? Elyorbek Yo'lchiyev. Aka, qachon chiqadi bu video debsiz, mana faqat ko'ring. Qachon chiqadi bu video? 4 hafta oldin yozilgan ekan. Nomeringiz yo'q, yutuq egasi bo'larmisiz? Biz darsga davom etamiz do'stim. Bosing. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Opkina yaqinroq. Sanjarbek To'ychiyev, aka nomeringiz yo'q bitta 0808. Iloji yo'q. 5 ta hammasi menda ukam. Ha, menda nomerim, meni nomerim. Menda nomerim debdi oxiri 0808. Aka boshqa nomeringiz bilmayman to'g'risi. Shuning uchun ko'zim yumilish uchun, ko'zim yumil turganligi uchun siz sal kamera uzoqroq qo'yasiz, ko'zini ochib olyapti demo, ishonmasliklar ko'pdi mana. Qani bo'lmasa, boshladik biz a? Basan o'ring. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Okay. Azimjon Habibillayev, aka zo'r ketyapsiz. Davom eting. Alloh kuch-quvvat bersin. Ana unaqa g'ibatchi blogerlardan 100% zo'rsiz. Rahmat. Rahmat sizga, Azimjon.
Afsuski nomeringiz yo'q. Biz dash davom etamiz. Sen o'ring do'stim. To'xtang. Ketdik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Bo'ldi. Keng yaqinroq. O строительство домов деген акамиз мана қараңлар, мана бу одам менен юттуғди. Bag'dod tinchmi aka Rishtondan salom. Rizan. Bo'ldi, telefon qilamiz bu akaga. Xo'p, shu yerda shunday rasmga qo'shim kerak-da, shu bir chalg'ib qolmaslik uchun. Ana bo'ldi. Bo'ldi. Endi telefon qilamiz bunga. 862 394 77 65 bitta vizov ketsin-da bu ikkinchi yutug'iga egasi. Xo'p, endi mana shu yerda qotib turadi, bu hech qayerga ketmaydi. O'sha yerdan yana boshlab ketaveradi. 8962 394 77 65 vizov ketdi do'stlar. Майли, яна бір маротаба. Что ж такое, сегодня что происходит вообще? Камера не аж тут, и камера так идет. Оставьте сообщение после сигнала. Занят таким. Заряд тугаят телефон лярды. Трошен. Сейчас ты прохарат пойм. Nima bo'lyapti? Hozir zanglat aytdi endi. Abonent nedostupen. Ostavte. Hozir gaplashganimizda jonlida yaxshi bo'lar edi. To'g'rimi do'stlar? Mayli. Bu akamni ertaga gaplashamiz. Yana bitta ko'raylik. Mana ishonmaganlarga telefon qilib bilishlari mumkin bo'ladi, do'stlar. Yana bir marta qilib ko'ryapman mana telefon. Abonent nedostupen. Mayli, vaqt ketmasin. Keling. Mana o'sha yerdan boshlanib ketadi hozir, mana YouTube'ga kiramiz. Zaryad ham tugayapti. Mana rasmga olinganda sanashni boshlang. Sen narroq bormang. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Keng yaqinroq. U Begzod Elboyev deganga mana keldi. Salom Sarvarbek, ishlaringizga omad. Mashina videolaridan ko'proq chiqaring. Xo'p bo'ladi. Elyorbek 3-chi 1000 rubl egasi bo'ldi. Gap yo'q. Voy, mikrofon. Xo'p. 8999 891 891 01 15. Bu yerdan chiqib turamiz, bunga olamiz. Buni o'chirib turamiz-da. 8999 891 01 15 vizov ketdi. Ismlari nima edi? Elyorbek. Ishqilib ko'tarishsin. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Elyorbek sizmi? Yo'q, men Sarvarbekman, YouTube'da blogger. Ha, Begzod. Na, Begzod. Uzr, adashib ketdim, Begzod bek.
Rahmat. Ha, rahmat, Xudoga shukr. Aka, kommentariya qoldirgansiz aka, 1000 rubl egasi bo'ldingiz aka. Yutdingiz aka, 3-chi bo'lib, 2 ta inson olishmadi. Siz menga karta nomer jo'nating, mana shu nomerimga men sizga 1000 rubl tashlab qo'yaman aka. Mayli, mayli aka, mayli, rahmat. Faqat hozir nima qildingiz? Video hozir video video yozyapmiz aka, video yozyapmiz. Aha, aytaman mayli. Ha, siz menga ertaga obyazatelniy karta nomer tashlang aka. Ha, bo'ldi, mayli, mayli. Sog' bo'ling aka, salomat bo'ling. Mayli, bo'ldi, sog' bo'ling, ishingizga omad. Xo'p, xo'p, salomat bo'ling. Qayerdansiz aka, aytmoqchi. Qashqadaryo, Qarshi. Ha, ha. Gap yo'q, Qarshidaryoga salom ayting aka. Mayli, mayli, men o'zim Moskvadaman. Ha, endi aytyapman-da. Mayli, mayli aka. Mayli, mayli. Bo'pti, mayli. Xo'p, sog' aka, sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Xo'p. Tashlayman. Xo'p. Mayli, rahmat. Qani do'stim, turing endi. Biz 4-chi sohibimiz. Как это называется? Sohib или Xo'p, Bekzotdi. Bekzot akamizni men rasmda olib qo'yamiz-da, chunki adashmaslik uchun-a, do'stlar. Xo'p, biz bu yerda davom etamiz. 3 ta ishtirokchi yutib oldi. Ertaga ular bilan gaplasha olmaganimizni gaplash ko'ramiz. Do'stim, salnaroqqa borib, sanashda davom eting. Ketdik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Olib keling. Sensizman degan inson ekan mana. Salom Bron deb qo'ydi. Brat demoqchi. Ha, salom Bron narsa yozay desam hamma gaplarni yozib bo'ptilar. Yozadigan gap qolmapti. Shunchaki omad. Sensizman. Aka, omadingiz keldi. Gap yo'q, lekin hozir telefon qilamiz aka sizga. Bitta rasmni olib qo'yinglar aka, shuni ishtobi. Ishonchliroq bo'lsin. Mana rasmga olindi uji. Zahvat qilindi ekranlar. Nomerlari bilmayman qayerdagi ekan bu. Zaryadim tugab qolmasin-da ish qilib. Xo'p. Plus qaytdi nomer ekan bu. 99 677 111 shunaqami? Mana 99 677 677 111, 3ta 1 mi 4ta 1 ekan, 4ta 1dan keyin 003 ekan. Bu akamiz Qozog'istonda bo'lsa telefonimiz pul tuyap bo'ladi. Bu 4-chi ishtirokchimiz bu. Plus 99 6 7 7 1 1 1 yana 1 0 03. Bilmayman, men hayronman, bu qatni nima ekan. Do'stlar chaqiryapti, 4-chi ishtirokchimiz. 4-chi ishtirokchimiz qizg'in davom etmoqda. Olisinda ish qilib. Qirg'iziya, Qirg'iziston ekan bu, aytmoqchi. Alo, assalomu alaykum. Aka, men Sarvarbekman, bloger. Ha. Aka, siz 1000 rubl yutdingiz, Qirg'izistondan ekansiz. Ha, Qirg'izistondan. Qirg'iziston nomermi bu, aka? Ha, biz Qirg'izistondan. Ha, siz qayerdasiz hozir? Qirg'izistondan. Qayerda? Chustam siz aka, birorta karta nomer tashlaysizmi aka? Siz 1000 rubl yutib oldingiz. Nomingizni bersangiz. Sizni nomingizga jo'nataman bo'lmasa, siz familiya, ism familiyalaringizni jo'natib yuboring aka, ochistva bilan. Men sizni nomingizga tashlab yuboraman. Men siz bilan aka ertaga xudo xohlasa podrom aloqaga chiqaman aka. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Xo'p. 4-chi ishtirokchimiz.
Biz davom etamiz. Tak, boshladik do'stlar. YouTube'ga kiramiz, zanova. Mana shu yerdan boshlaymiz mana. Ko'ring, ko'ringlar, ishonmayapman mana. Ha, этот абонент снова. Ha, bo'pti, mayli, telefon qilamiz. Hozir birinchi telefon qilganlarimiz yonish shekilli. Do'stlar, yaqin teparoq oling. 5-chi ishtirokchini izlashga tushdik bo'lmasa, ketdik. Ko'zim yumuq holatda, hammasi pochestnimi? Boshladik bo'lmasa. Sanay do'stim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ko'zimni ochdim. Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Best us. Do'stim, nomeringiz yo'q ekan. Iloji yo'q. Best us. Mana. Do'stlar, 5-chi ishtirokchimizni qidirishga o'tamiz. Boshladingiz bo'lmasa, do'stim, men ko'zimni yumtiraman, siz yana shunday boshlaysa. Qani, ketdik bo'lmasa, oxirgi ishtirokchimiz qoldi. Bo'lmasa, boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ob keling. O, va nihoyat Sanjarbek. Yana Sanjarbek To'ychiyev aka. Ko'zingizni yummasam, men nomingiz ham menda o'zim nomerim oxiri. Ko'zingizni yummasam, men yumsam, yumsiz ham menda ukam nomerim oxiri. Sanjarbek aka. Aka, ha, bo'ldi. Ana shu yerda men hayron qolyapman-da. Men hayron qolyapman. Juda ham Sanjarbek aka bitta kommentariya qoldirish kerak bo'lgan. Har bitta inson bittadan kommentariya. 2 ta, 3 ta, 4 ta siz men o'ylashim uchun juda ham ko'p yozgansiz. Akajon, uzr. Obunachilarim, tomosha qilganlarim hisobga olmay qolar to'g'risi. To'g'ri tushuning akajon. Bitta kommentariya qoldirish kerak edi. Hozir kak butta omatingizni juda ham ko'p marotaba sinab turgan bo'lib qolyapsiz. Chunki haddan ziyod ko'payib ketgan kommentar. Lekin rahmat kommentariya uchun. Lekin aka juda ham ko'p yozgansiz. Endigi safar rozigrishlarimizda bitta kommentariya yozing aka. Xudo xolasa birinchi ishtirokchimiz siz bo'lib siz yutib chiqasiz aka. Gapga javob. Biz keyingi ishtirokchini qidirishga davom etamiz. Xuddi shu yerdan boshlab. Ishtoba ezib tursin. Bo'lmasa do'stim boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Keng opki. Mollaboy, Mollaboyev Mirsulom, na? Mirsulom. Sarvar aka, ishingizga omad, rahmat sizga, lekin nomeringiz yo'q ekan. Mana. Mana shu yerda bosganman men. Nomeringiz yo'q ekan. Aka, ishlaringizga omad. Rahmat kommentariya uchun. Biz 5-chi ishtirokchini hali topa olmayapmiz. Qayerdadir turib to'xtatamiz. Boshladik bo'lmasa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ushladim kommentariyani. Kimniki turibdi mana ko'proq. Sanjarbek akam yana ham hamma musofirda har xil vaziyatdamiz. Oldinroq ayting. Nomerim oxiri 0808 Sanjarbek aka. Uzr akajon. Hozir aytgandek yana aytaman. Juda ham ko'p kommentariya. Rahmat kommentariya uchun, lekin aka bitta qoldirishingiz kerak edi. Biz dash davom etamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ko'proq qaysi o'rta turibdi qo'lim? Tepa.
tepasimi pastimi bunday qilib bunday qilib ko'rish kerakda tepasi nomer bor ha mana shu tepada ekan ha mana shu ekan mana mana shu bosganman ekan salom debdi Bardiyev Abdulxayr Abdulxayr Badirev Abdulxayr yaqinroq olib kel kamerani 5-chi ishtirokchimiz vau salom deganda nomerini yozib qoldirgan mana shu insonga telefon qilamiz mana qo'limda olaman shtobi rasmga olib qo'yamiz buni mana endi bemalol biz telefon qilaveramiz bu insonga 5-chi ishtirokchimiz va nihoyat tak nomerlari 8 996 96 ekan 900 935 19 39 xo'p biz har doimgidek mana bu telefondan telefon qilamiz 8 996 935 19 ha 18 bo'lib ketdi 19 39 nima edi ismlari xo'p hozir gaplashamiz Bizov ketdi Abdulxayr ekan kechqurib qoldimikan nima bo'ldi endi nima bo'lganda bu insonlar yutishdi men agar hozir aloqaga chiqolmasam hozir aloqaga chiqolmasam men ertaga bu insonlar bilan обязательно gaplashib aytganimdek kartalarga pul tashlab beraman 5-chi insonimiz Abdulxayr aka mana telefon qilyapsiz olishmayapti oling endi aka yuragingiz yordingizu bizda возможности bor yana bir marta telefon qilib ko'ramiz do'stlar bandlar shekilli ikkinchi marta telefon ketyapti olishmayapti do'stlar olishmayapti mayli ничего завтра позвоню они пришлют вам мне номер карты и все мен tashlab yuboraman aka oling endi vay olishmadi do'stlar realni olishmadi mana men bu insonlarni ertaga полностью o'zim разбираться qilib olaman sanjirbek aka sizdan
uzr so'raymanki, mana xudo xolasa roza g'ishlarimiz ham bundan rob borasa bir oy oldin do'stlar, bir oy oldin roza g'ish o'tkazganmiz. Sizlar xabarlaring bor, xudo xolasa mana shu konkursimiz tugadi. Keyingi konkurslarimiz xudo xolasa bo'lib o'tadi. Bu 10 mingga yetganimiz bu konkurs boshlangan, bir oy oldin mana 5 ta obunachilarimiz 5000 rubldan yutib oldi. Do'stlar, sizlar ham qatnashinglar. Xudo xolasa shunaqa konkurslarni roza g'ishda o'tkazib turaman. Kanalga obuna bo'linglar, like ham bosib qo'yinglar, ko'proq kengroq tarqalsin. Kengroq tarqalsin videolarimiz. Sizlar bilan Ehson Aliyev Sarvarbek bo'ldi. Siz Sarvarbek kanalini tomosha qildingiz. Sizlar bilan albatta ko'rishamiz keyingi videolarimizda, keyingi vloglarimizda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Musofirda yurgan bo'lsangiz, omadingiz bersin. Hamisha oilangiz baxtiga, eson-omon, sog'-salomat deb borib oling. Do'stlar, hammangizga paka deb qolaman. Paka.